Endi soatimiz 11:30 bo'lib qoldi. Arz bozordan ham o'tib ketdi. Bozor hamma qaytyapti. Ertalab video qilgan sigirimiz 15 ta sutiga bolasi. Bolasi urg'ochi edi-ya? Bolasi urg'ochi, 15 ta suti bor. Sigirimizda video qilgandik. Ertalab 18 ham savdo bo'ldi, 19 ham 20 milliongacha o'zimizda oldimizda savdo ham bo'lgandi. Hozir endi 19 million ham so'rashyapti har xil. Akamiz uyda 22 million so'm savdo bo'lgan deb ushlab turdilar. Endi qanchaga beramiz? 20 million. 20 million toza bersa beramiz. Yana ham hozir videoni men srochno borib qo'yaman mana shuni. Yana ham olaman deganlar, ertalab breakda obunachilarimiz ham so'rashgan. 20 millionga hali ham olaman desangiz, telefon nomer ayting. 95'lik 191 191 2999 2999 telefonni ishlab tursin, men hozir borgandan yo'lda qo'yaman. Agar uyda bor, mana shu videoni ko'rayotganlar bo'lsa, srochno aloqa chiqasizlar. Bozordan salkam qaytyapti. 20 bo'lmasa berilmaydi. Bo'ldi. 20 dan 1 so'm kam bersam, otalari urishadi. Uydan haydab yuboradi. Mana sigir. 15 ta sutiga javobmi? Sherabot sigiri. Qulloqsho, nechinchi bolasi edi? Ikkinchi bolasi mana. Sigir zo'r, 15 ta sutiga javob. Olaman desangiz 20 million so'm naqdga, 19 million hozir ham so'rashdi yana qayta. Lekin ertalab 20 million savdosida bor edim. O'zim ochig'i. Mana xullas sigir.